Nima uchun ko'pgina tanishlaringiz sizning videolaringizga like bosmaydi? Hech vaqt o'ylab ko'rganmisiz? O'ylasangiz kerak, balki videolarim ko'rmayotgandir deb. Yo'q, unaqa emas. Aniq hammasini ko'radi. Lekin qizlar, mana shu bittagina qo'l bilan shunday bosib qo'yiladigan like bu sizni tan olish degani. Siz erishayotgan yutuqlarni, sizni omadingizni, muvaffaqiyatingizni, siz erishayotgan darajalarni tan olib, siz bilan birgalikda xursandchiligingizga sherik bo'lgan insongina sizni hatto mana shu videolarda ham qo'llab-quvvatlaydi. Lekin hamma ham tan olishni xohlamaydi. Nega u mendan oldinroqda? Nimaga unda o'xshayapti? Nimaga men u bilan bitta vaqtda boshlaganman-da, men orqada qolib ketyapman? Nimaga u erishyapti, men erishmayapman? Kep shuni videosini ko'ramanmi dedi-da, hattoki videolaringizni o'tkazib yuboradi, oxirigacha ham ko'rishga yuragi chidamaydi. Bu uchun qizlar toza qalb, toza yurak kerak bo'ladi. Lekin bu hammada ham